Alaykum. Non berib yubora olasizmi? Maniki. Yo, puli kerak emas, aktyoring tegin. Rahmat. Uch, to'rt, besh. O'tkir. O, usta. Bu ikkita nonni puli chiqmayapti-yu, yedingmi? Yo'q, He, boya nochor bitta nima? bechoragina bitta haligi kiloda oila kilo shuni yaxshilik qilib beraverimda. Ha, Mayli, men oylig'imdan olib qolaverim. Yo, oyligingni olmayman. Malades. Novvoyxonamizda baraka bo'ladi. Malades. Yaxshilik qilsan, borur, borur. Yaxshi. Ey, malades. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nonga keldingizmi? Hali oling xohlaganingizcha. 10 ta olsam bo'ladimi? Ha, mayli olavering, 10 ta bo'lsa ham, qancha bo'lsa olavering. Mana. Rahmat. O'tkir. O, usta. Bu safar 10 ta kam chiqdi-ku. Ey, o'tgan safar aytdim-ku, nochor oila deb tur. Shularga berib qo'yarim, tug'ilgan kun bo'lyapti ekanda. Agar baraka kerak bo'lmasa, men oylig'imdan olib qolaverim. Yo'q, baraka kerak. Yaxshi, yaxshilik qilib yaxshi qilsin. Faqat sal undan keyin anaqa qilgin. O'zi. Xo'p, usta. Ko'ngli bo'sh bo'lar ekan-ku bu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? To'y boshlab qo'yuvdik. 100 ta non bera olmaysizmi? Ha, bir marta ikki marta kutdingiz indamadim, 10 ta kutdingiz indamadim, bepul berib yuraverdim. Endi chiroyingizga maqlab bo'lib, man deb berib yuravermayman-ku. Endi hisob kitob degan narsa bor. Yo'q, noni. Asabiylashsangiz yana ham chiroyli bo'lib ketarkansiz. Jinni! Yuztayam berib yuboradimi? Mana xonamizga baraka keladi o'yladim-da. Qanaqa baraka? Agar baraka kerak bo'lmayotgan bo'lsa, hayla men oylig'imni olib qo'ying. Voy, olib qolaman. Ishchokak olib qolaman. Olib qolasizmi? Hey!